telefonum atmak diyor. Rast almaz kum bol dele kimde. Sağ şimdi. Oke, çıkardım kendim dayım diye hangisi? İdeye yok. İdeye bak. Omadli. Omadsiz. Omad. Nima o'zi omad? Xo'p, omadlikni. Ya'ni omadni bugun ko'rsatuvimizga nima aloqasi bor? Yaqin vaqtlar ichida shuni bilib olasiz. Assalomu alaykum barchaga. Efirda Karim Time loyihasi. Omadsiz futbolchi kim? Mana bu epizoddagi futbolchimi? Yoki bu epizoddagi futbolchimi? Har ikkalasini ham omadsiz desa bo'ladi, lekin biz bugun mayda epizodlardagi omadsiz futbolchilar haqida gaplashmaymiz. Biz faoliyat davomida omadsizlikka uchragan ayrim chalim to'p ustalari haqida gaplashamiz. Karim Time, ketdik. Sizning o'yin darajangiz va faoliyatingiz yaxshi ketgan taqdirda ham siz omadsiz futbolchi bo'lishingiz mumkin. Bunga Javier Mascherano misol bo'la oladi. Mascherano faoliyat davomida 11 ta finalni boy bergan, 5 marotaba terma jamoa bilan va 6 marotaba klublar miqyosida. Biz uni bemalol janob kumush medal deb atasak bo'ladi. Shuningdek, fransiyalik futbolchi Patris Evra 4 marotaba Yevropa Chempionlar Ligasi finalida yutqazgan. Aryan Robben esa 6 ta finalni boy bergan. 2 ta Yevropa Chempionlar Ligasi, 3 ta Superkubok va Jahon Chempionati finali. Shuningdek, Del Piero 3 ta Yevropa Chempionlar Ligasi finalida, Gonsalo Higuain Yevropa Chempionlar Ligasi, 2 ta Copa America va Jahon Chempionati 2014 finalida mag'lub bo'lgan. Menimcha, kimdir qolib ketdi. Kim? Kim? Ha, esladım. Buffon. İtalyalik futbolchi. Futbolchilik faoliyati davomida 3 marotaba Yevropa Chempionlar Ligasi finalida mag'lub bo'lgan. Buffon odatda har doim Messi va Ronaldo'ni maqtaydi. Lekin aynan o'sha Chempionlar Ligasi finallarida aynan mana shu ikkita futbolchi undan chempionlikni tortib olgan. PSG'ga ham o'tdi va yana hozirda Italiya B seriyasida faoliyat olib bormoqda. U juda ham xohlagan. Juda xohlagan Chempionlar Ligasini yutishni. Shunday bo'lsa-da u Chempionlar Ligasini yuta olmadi. Unga nasib qilmagan ekan. Bechara. Ha. Sovrinni boy berish juda ham alamli, lekin futbolchilik faoliyatida bundan ham alamli bo'lgan holatlar, vaziyatlar mavjud. Misol uchun jarohatlar. Hozir biz futbolchilik faoliyat davomida jarohatlar sababli omadsizliklarga uchragan ayrim futbolchilarga to'xtalib o'tamiz. Bir paytlar Arsenalni yondirgan va Angliya terma jamoasiga 18 yoshligidayoq chaqirib olgan futbolchi bo'lardi. Hozir u erkin agent. Qo'pol qilib aytganda hech bir jamoaga keraksiz futbolchi. Gap Jack Wilshere haqida ketmoqda. 2010-2011 yilda Arsenalda ko'zga ko'rina boshlagan Wilshere o'sha mavsumda topchilarning eng yaxshi futbolchisi deb e'tirof etiladi. 18 yosh va 222 kunligida Angliya terma jamoasidan chaqiruv olgan futbolchi bu ko'rsatkich bo'yicha hozirda 12-chi o'rinda. Juda yaxshi boshlangan karyera o'smadi, rivojlanmadi. Bir joyda to'xtab qoldi. Jarohatlar, jarohatlar va yana jarohatlar va katta tezlik bilan pastga. O'ynagan yillar davomida u Arsenalning asosiy futbolchisi bo'la olmadi. Aksincha, Arsenalning asosiy jarohat oluvchi futbolchisiga aylandi. U 2018 yilda Arsenalni tark etdi. Omadsiz futbolchi. Shunaqa gaplar. Premier Ligada va Arsenalda o'ynagan futbolchilardan uzoqlashmaymiz. Eduardo da Silva deb atalmış futbolchini ko'pchilik tanimasa kerak. Biladiganlar bo'lsa izohlarda shottaman deb qo'ysa yetadi. Xullas bu futbolchi o'z vaqtida Arsenalning asosiy tarkib futbolchisi bo'lgan. 2007 yilda Arsenal safiga kelib qo'shilgan. Avvaliga u ajoyib o'yin ko'rsatib gollar urgan. Biroq bitta jarohat va hammasi tugadi. Shu jarohat tufayli u operatsiya qilingan. 2 yil maydonga tushmagan futbolchi qaytgandan so'ng ilk o'yinda gol urgan va yana jarohat olgan. 2010 yilda topchilar uni sotib yuborishga majbur bo'ladi. U keyin Shaxtyor, Atletico Paranaense va Legia safida to'p tepdi. Juda ham achinarli holat va achinarli arzigulik faoliyat. Ko'pchilik yangi avlod vakillari uchun Cristiano Ronaldo, ular haqiqatan tan oladigan Ronaldo.
Lekin eski avlod vakillari bu fikrga qo'shilmagan bo'lar edi. Ikki futbolchini solishtirish aslida adolatsizlik. Lekin El Fenomeno haqiqiy afsonaviy futbolchi bo'lgan. Buni hech kim inkor etmasa kerak. U qanchalik kuchli futbolchi bo'lganligi haqida ko'proq ma'lumot berish uchun Ronaldo 20 yoshda oltin to'pni qo'lga kiritganini aytish yetarli. Ha, atigi 20 yoshda u nufuzli mukofotning eng yosh sohibiga aylanadi. Hatto Cristiano Ronaldo va Messi ham buni uddalay olmagan. U barcha davrlarning eng mukammal hujumchisi bo'lib qolmoqda. Uning dribling qilish, zarba berish va qisqarli gol urish qobiliyati boshqalardan ajratib turadi. U barcha davrlarning eng mukammal hujumchisi bo'lib qolmoqda. Ronaldo'ning dribling qilish, zarba berish va qisqarli gol urish qobiliyati uni boshqalardan ajratib turadi. Shuningdek, u 2 marta jahon transfer rekordini yangiladi va 23 yoshga to'lgunga qadar klub va mamlakat uchun 200 ta gol urishga erishdi. Shunga qaramay, Ronaldo faoliyat davomida olgan jiddiy jarohatlar tufayli hech qachon o'zining to'liq salohiyatini ishga sola olmagan. U Inter va Real Madridda karyerasini xavf ostiga qo'ygan jarohatlar oldi va natijada u uchun qora kunlar boshlandi. Garchi u ko'p yutuqlarga erishgan, 2 marotaba jahon chempionatida g'alaba qozongan va 3 marta yilning eng yaxshi futbolchisi nominatsiyasida g'olib bo'lgan bo'lsa-da, u pikda o'zining eng baland darajasida 5 yoki 6 yil o'ynadi xolos. Agar u o'zining yuqori sport formasida 5-6 yil emas, uzoqroq muddat davomida to'p tepganida, biz hozir eng ko'p gol urgan futbolchi sifatida Ronaldoni yoki eng ko'p oltin to'p yutgan futbolchi sifatida Messini emas, aynan braziliyalik Ronaldo Nazarioni eslayotgan bo'lardik. Kamerunlik Mark Vivien Foe o'limidan so'ng futbol olami Nuri bilan bo'lgan voqeadan ko'ra ko'proq tushkunlikka tushmagan. Foe maydonda yiqilib vafot etgan bo'lsa, Nuri 2 yil 7 oy komada yotgan. Gollandiyalik futbolchi endigina 20 yoshda edi. U Ajax Werder o'yinining 72 daqiqasida maydonda yotib qoladi. O'shanda uning yuragi bilan bog'liq muammolar vujudga keladi. Keyinchalik uning miyasi shikastlangani ham ma'lum bo'ladi. Miya shikastlanishining og'irligi sababli u to'laqonli hayotga qayta olmadi. U avvaliga faqat qoshlari bilan muloqot qila olardi. 2 yil 7 oy komada yotgan futbolchi ayni vaqtda sekin-astalik bilan tiklanmoqda. Unga sog'lik tilab qolamiz. O'ta iste'dodli va umidli futbolchi afsuski futbol bilan xayrlashib ulgurgan. U jamoadoshlar bilan birga to'p tepishga va yorqin yulduz bo'lishga haqli edi. Unda bu borada resurs va iste'dod ham yetarli edi. Lekin afsuski bunday bo'lmadi. Bu taqdir, bu hayot. Undan esa qochib qutulib bo'lmaydi. O'tep, o'tep! Voy, voy mam ochuvarta ko'ra olmaydimi? Ha? Hammas boyi bolalar bilan birortasi ko'p to'p tepishni bilmaydi. Shular ham futbolchi de endi, shular ham futbol o'ynayman dot de endi. Menimcha ko'pchiligimiz boshimizdan mana shunday emotsiyalarni o'tkazganmiz. Buni tan olishimiz kerak. Omadsizlar reytingini tuzganimizda o'zimizni unutib qo'yishimiz adolatdan bo'lmas edi. Ha, biz omadsizmiz. Men, siz va o'zbek futboliga befarq bo'lmagan har qanday shaxs. Ortiqcha gap so'zlarsiz. Shunchaki o'sha paytlarni bir eslaylik. Nega biz bilan bu voqea har doim sodir bo'ladi? Hattoki kuchli bo'lgan paytlarimizda ham va jahon chempionatiga yaqin kelgan paytlarimizda ham mag'lub bo'lganmiz va muvaffaqiyatsizlikka uchraganmiz. Ruhiy tomonlama ham kamchiliklar bor.
Lekin biz uchiga chiqqan omadsizlarmiz. Men mana shu reytingning eng yuqori qismiga O'zbekiston terma jamoasini va unga muxlislik qilgan har bir shaxsni qo'ygan bo'lardim. Fikrlar o'ta subyektiv, e'tirozlar ham bo'lishi tabiiy hol. Har kimning o'z o'lchovi bor. Hayotgancha. Ko'rishguncha.